Hammaga salom do'stlar. O'tgan safargi Roblox haqidagi videom ko'pchilikka yoqib tushdi. Shuning uchun bugun men sizlarga Roblox o'yinidagi Kick Up Brainrot kartasida qanday qilib mana shunday trend videolar olishni sizlarga o'rgatib qo'ymoqchiman. Videoni oxirigacha ko'ring, hammasini noldan tushuntiraman. Agarda siz hali ham YouTube'da Amerikan kanal ochmagan bo'lsangiz, siz katta pul yo'qotyapsiz. Chunki hozir YouTube'da kichik kanallar ham yaxshi daromad qilyapti. Lekin siz Amerikan kanalni noto'g'ri ochsangiz, u hech qachon rivojlanmaydi va daromadga chiqmaydi. Agarda siz shunday muammolarga duch kelishni istamasangiz, biz sizga professional Amerikan kanal ochib beramiz. Trenddagi daromadli yo'nalish tanlaymiz, unikal nom topamiz, sifatli banner avatarka tayyorlaymiz, Amerikan nomer bilan tasdiqlaymiz va eng muhimi, kanalingizni rekomendatsiyaga chiqadigan qilib professional so'zlab beramiz. Hamda sizni Amerikan YouTube bo'yicha yopiq Telegram kanalimizga qo'shamiz. Hoziroq YouTube kanal ochishga buyurtma berish uchun ekrandagi Telegram profilga Amerikan kanal so'zini yozing va biz sizga batafsil ma'lumot yuboramiz. O'tgan videoda do'stlar qanday qilib Robloxni yuklab olishni ko'rsatgan edim. Kelinglar, birinchi qismni ko'rmaganlar uchun qanday qilib yuklab olishni ozgina ko'rsatib o'taman qisqacha. Xo'p, shunchaki Yandex yoki Google ga kiramiz va Roblox download deb yozamiz. Va xuddi shunday link chiqadi do'stlar. Ushbu saytga kiramiz, Robloxning ofitsial sayti va mana shu yerdan загрузить приложение для Windows ni bosamiz va do'stlar avtomatik tarzda launcher bizga yuklanadi. Undan so'ng ushbu launcherni o'rnatishimiz kerak bo'ladi va oddiygina ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Xo'p do'stlar, mana men yangi akkauntimga kirib oldim. To'g'rirog'i o'tgan safargi videoda ochgan akkauntim va mana ko'rishingiz mumkin, Robloxni o'zi birinchi bo'lib do'stlar minglab o'yinlarni ichidan aynan shu o'yinni rekomendatsiya qilyapti, ya'ni menga tavsiya qilyapti. Chunki bu do'stlar hozir rostdan ham trenddagi dahshat prosmotr olib kelayotgan o'yin. Ustiga bosamiz do'stlar va mana noldan boshlaymiz. Men sizlarga hozir ushbu o'yinni qanday qilib o'ynash, ushbu kartada nimalar qilish kerak va do'stlar shularni tushuntirganimdan keyin o'zimni original akkauntimga kirib, akkauntimni ko'rsatib va u yerda videoga olib ham ko'rsatib beraman. Xo'p do'stlar, o'yinga kirganinglarda kelinglar, musiqasini o'chirib qo'yay. O'yinga kirganimizda mana shunday bizni zonamiz bo'ladi do'stlar. Mana uychanning rasmi turibdi, ko'ryapsizlar. Va do'stlar, bu bizning zonamiz. Hamda mana bu strelkani olib kelyapti bizga. Mana shu joyga kelamiz va pastdan kick degan knopkaga bosamiz. Ya'ni biz ushbu blokni tepishimiz kerak bo'ladi. Va mana ko'ryapsizlar do'stlar, xuddi shunaqa bo'lib mana bu narsa to'lyapti grafiki va mana shu eng oxirida kelganda iloji boricha bosish kerak. Qancha yaxshi agar o'tadigan bo'lsak, shunchalik do'stlar uzoqroqqa to'pimiz ketadi. Mana deyarli to'ldirdim do'stlar, bu ham ancha yaxshi va ko'rishingiz mumkin, unchalik uzoqqa bormadi, chunki hali biz endi boshlaganmiz, personajimiz unchalik kuchli emas. Va mana bizga randomli tarzda do'stlar Brainrot tushdi va do'stlar mana finishga olib keldik va bizning qo'limizda paydo bo'ldi do'stlar. Endi biz zonamizga olib kelishimiz kerak va E harfini bosib turib, mana joylashtirishimiz kerak. Va ko'rishingiz mumkin do'stlar, ushbu Brainrot bizga har soniyada $3 pul olib kelar ekan. Mana pastda ko'rishingiz mumkin, hozir $3 bor va mana pastda o'sha $56, $58 pul ishladi. Va do'stlar, biz yoniga shunday boradigan bo'lsak, mana hisobimizga pul o'tadi. Endi esa do'stlar, biz buni kuchaytirishimiz ham mumkin, ya'ni $3 emas, ko'proq topadigan qilishimiz mumkin ushbu Brainrotni. Bu uchun investitsiya qilishimiz kerak. Ya'ni bizda mana $78 pul bor va bu yerda ko'rishingiz mumkin, ikkinchi levelga o'tkazish narxi $3. Ustiga bossak mana $4 bo'ladi, $6 bo'ladi va ko'rishingiz mumkin, уже $3 emas, sekundiga $11 dan pul topyapti do'stlar. Shunday qilib Brainrotlarni kuchaytirsanglar bo'ladi va do'stlar, bundan ham yaxshi Brainrotlarni olish uchun personajni o'zini kuchaytirish kerak bo'ladi. Xo'p, buning uchun ushbu shopga kelasizlar va E harfini bosasizlar. Bu yerda do'stlar har xil shtankalar bor, ko'rishingiz mumkin, trenirovka qilish uchun. Birinchisi bepul do'stlar. Mana bepul versiyasini olamiz, chunki hali unchalik ham ko'p pulimiz yo'q. Va do'stlar, mana pastdagi ushbu shtankani ustiga bosamiz. Va ko'ryapsizlar, mana uje harakat qilib boshlayapti shtankani ko'tarib va mana do'stlar pastda ko'ryapsizlar kick power degan. Bu ya'ni bizni kuchimiz. Hozir mana 30 bo'ldi kuchimiz, hamda do'stlar bu ko'payib boryapti. Mana do'stlar 100 ga chiqardik uje. Endi esa kelinglar yana bir marta tepib ko'ramiz. Mana keldik. Mana
oldingidan ham yaxshiroq tepdim. Endi ko'rishinglar mumkin, mana suvdan ham deyarli o'tdi. Ya'ni boya bundan oldiroqqa tushuvdi. Ko'ryapsizlar, qanchalik uzoqroqqa tepsak, bizga shunchalik yaxshi brain rotlar tushadi. Boya tushgan brain rot do'stlar sekundiga $3 ishlardi. Bu уже $19 sekundiga ishlaydi. Bu ancha yaxshi degani. Mana zonaga olib keldik do'stlar va ushbu ikkinchi joyga biz buni qo'yamiz. Hamda do'stlar, ko'rishinglar mumkin, strelkani upgrade qilib boryapti, ya'ni kuchaytirishga. Bu yerda biz do'stlar bizni yugurishimizni tezlashtirsak bo'ladi. Ya'ni tezligimizni, mana hozir bizni yugurish tezligimiz do'stlar 18 bo'ldi. Biz pulga yanada ko'paytirishimiz mumkin. Mana maksimum 24 ga chiqardim o'zimda bor pulga. Mana do'stlar, o'zimning akkauntimga kirdim. Ko'rishinglar mumkin, offline-da ham bizni mana shu bazamiz pul ishlaydi va mana shuncha pul ishlabdi do'stlar. Bu bilmadim, trillion bo'lsa kerak meni o'ylashimcha. Va do'stlar, bu juda ham katta pul o'yinda. Brain rotlarimni ko'rishinglar mumkin do'stlar, juda ham kuchaygan, juda ham ko'p pul topadi. Pastda ham mana ortiqcha brain rotlarim ko'p. Bularni biz shunchaki sotib olishimiz mumkin. Mana bu joyga kelamiz, eni bosamiz va bu yerdan xo'p, mana birinchisini tanlaymiz va keraksiz hamma personajlarim sotildi. Xo'p, endi kelinglar birgalikda video olamiz. Video olish uchun nima qilamiz? Maksimalniy do'stlar personajimizni kuchaytirib olishimiz kerak. Ham yugurish tomonlama, ham tepish kuchi tomonlama. Ya'ni do'stlar, agar biz personajimiz oddiy bo'lsa va oddiy brain rotlarni oladigan bo'lsak, bizning videomiz unchalik ham qiziq bo'lmaydi va ko'p prosmotr olmaydi. Shuning uchun do'stlar, video olishdan oldin maslahat beraman. Hech bo'lmasa bir kun ushbu o'yinni o'ynab, yaxshilab kuchaytirib, o'shandan so'ng do'stlar videolar olishni boshlaylar. Xo'p, kelinglar do'stlar, idealni tepishga harakat qilamiz yana. Mana video uchun hozir olyapman. Kickni bosamiz. Mana do'stlar, deyarli oxirigacha tepdim. Ozgina qoldi. Atak bu ham normalniy do'stlar, ko'ramiz qanaqa personaj tushar ekan. Biz shunchaki yuguramiz va buni videoga olamiz. Mana do'stlar, yetib keldik. Endi yetib kelgandan keyin mana buni yaqinlashtirib, ozgina sakrab, qanaydir qiliq qilib qo'yamiz. Bo'ldi do'stlar, endi biz mana shu olgan videomizni montaj qilishimiz kerak. Buning uchun CapCut dasturiga o'tamiz. Mana do'stlar, video montaj tugatdim. Ko'rishinglar mumkin, asosan sound effektlar qo'shib chiqdim va do'stlar, kesib, tezlashtirib, bir ikkita mana bunaqa mem videolar qo'yib, effektlar qo'shib, xullas do'stlar, videoni tayyorladim. Kelinglar sizlarga tayyor bo'lgan videoni qo'yib beraman. Hello guys. Let's go gambling. Let's go. Run. Mana do'stlar, qanday qilib Robloxda video tayyorlashni ham o'rganib oldingiz. Endi qo'lingizdagi telefon orqali mana shunday videolarni tayyorlab, YouTube ga joylab daromad qilishingiz mumkin va buning uchun YouTube ning o'ziga yarasha shartlari bor. Ya'ni bu do'stlar, atigi 1000 ta obunachi bilan 4000 soat tomosha vaqti yig'ishingiz kerak. O'shanda YouTube orqali siz daromad qilsangiz bo'ladi. Va do'stlar, agarda siz YouTube kanal ochib, u orqali daromad qilishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, bizga Telegram orqali YouTube kanal so'zini yozib yuboring va biz sizga do'stlar batafsil ma'lumot beramiz. Ya'ni sizga o'zimiz yo'nalish tanlab, o'zimiz kanal ochib berib, qanday qilib uni rivojlantirish va daromad qilishni ham o'rgatamiz. Video yoqqan bo'lsa videoga like bosing. Keyingi videolarda ko'rishguncha